Bundan 9 ay muqaddam yonimda turgan qiz Nurzida o'zbek internet segmentini o'ziga xos portlatdi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'shanda u o'zining sherigi Madina bilan birgalikda Yulduz Usmonovaning muhabbat qo'shig'ini o'ziga xos talqinda ijro etdi. Lekin ko'pchilik o'ylagandek bu mashhurlik o'z-o'zidan kelgani yo'q. Bunga ham qadam va qadam va bosqichcha va bosqich erishilgan. Bu qanday bo'lganligini Nurzidan o'zidan va uning yaqinlari hikoyasidan bilib olamiz. Xo'jayinim Isayev Dilmurod hozir 46 ga kirdilar. 6 yoshlardan mana shu O'zbekiston, o'zi Qirg'izistonda tug'ilganlar. Ko'zlari ojiz tug'ilganliklari uchun Kosonsoyga kelib, shu 6 yoshlardan ko'z ojizlar internatida o'qiganlar, 45-maxsus maktab internatida A bitirib, Nizom universitetida o'qib keldilar, oliy ma'lumotli boshlang'ich sinf o'qituvchisi, o'zlariga yarasha obro'lari bor, e'tiborlari bor. O'qituvchilarning ichida menimcha ajralib turadilar. O'sha 4 yoshliklardan musiqa asboblarini cholib, qo'shiqlarni aytib, endi qishloqchilik, to'ylarda qo'shiq aytar ekanlar. Shunaqa bo'lib katta bo'lganlar. Nurzidaga ham dadasidan o'tganligi aniqdi. Chunki hozir xo'jayinim aytadilar, meni orqada qoldirding sen. Nurzida oilada ikkinchi farzand, katta qizim bor. Bu yil Namangan davlat universitetini biologiya fakultetini bitirdi. Nurzida bilan katta qizim orasida 9 yosh farqi bor. Opasi turmushga ketgandan keyin hamma ishlarni qilishga harakat qiladi. Uylarni supurib tozalasa, ozodaligi bu maqtash emas. Men onaman, baribir bolam maqtagim keladi-da, lekin uni bilganlardan, o'qituvchilardan, tarbiyachilardan, qo'ni-qo'shnilarimizdan so'rasangiz ham shu gapni ta'kidlashsa kerak. Nurzidadan ko'nglim to'q. Nurzida 2 oyligidan shu ko'zi ojizligini bilib qolganmiz. Maktabda dadasi ishlaydilar. Nil Rogers professor Amerikadan o'quvchilarni tekshirishga, bepul operatsiya qilishga har yil kelishardi. Keyin Nurzidani ko'rsatkimiz keldi. Keyin shu professorga ko'rsatsak, ko'zlari ojiz bu qizchani hech qanaqa operatsiya jarrohlik yo'li bilan buni ko'zini ochish iloji yo'q deyishdi. Hech qaysi ota-ona bolasini ha, endi shunaqa ekan, taqdirga tan beramiz deb o'tirmasa kerak. Keyin dadasi, men bu dunyoni ko'rmadim, shu Nurzidaga harakat qilamiz dedilar. Tampiga olib bordik. Bizni Rayli Shamilovna Musayeva kutib oldilar. Shunaqa samimiy ayol, men u ayolni ko'rsam, bilmadim, bir qo'lida mo'jizasi bor ayol deb o'ylasam kerakdi. Doim shunaqa Nurzida ham rassa yaxshi ko'radi. Ular ko'rdilar-da, aytdilar, bu 100 ta bu kasalligi 100 tadan bittasida ochilishi mumkin. Men sababchiman, lekin bolangni ko'zini tuzalishida eng katta rolni o'ynaydigan sen. Shu vaqtda olib kel, mana shu soatda olib kel desam, olib kela olsang, ikkalamiz birga bo'lib Nurzidani ko'zi ko'rib ketishi mumkin dedilar. O'sha kundanoq biz bolnitsada Sampida yotdik. Qimmat ukollari bor ekan, ko'ziga yaxshi foyda beradigan shularni olib kelinglar, topib kelinglar dedilar. U vaqtda bundan 14 yil oldin Toshkentda bitta bazada bo'lar ekan, keyin biz Rossiyadan chaqirtirardik. Shuna qilib avvalambor Alloh dardini bergan, shifosini ham beradi deydi-ku. Lekin sababchi o'sha Rayli Shamilovna bo'ldilar. Ukoldan birinchi davolanishdan keyinoq buni ko'zlarida reaksiya bo'ldi. Toshkentga Qamchiq davonidan ketayotganimizda tunnelga kiramiz. Tunnel qop qorong'i, lekin svetlari, yorug'-yorug' svetlari bor. Keyin shu Nurzida tunneldagi yorug' lampochkalarni ko'rib, yorug'liklarni ko'rib cho'chib ketganida men o'zim xavotirga tushdim. Keyin sezdimki, buni ko'zi ko'rishni boshladi. Xursand bo'ldim, yig'ladim. Dadasi ham shunaqa xursand bo'ldilar. Allohga shukr, mana shunchalik ko'zlari ko'rib qoldi. Hozir faqat yorug'di. Mana yo'llarda, quyosh nurida ko'zi ko'ra olmaydi, qiynaladi ko'zini ochishga. Lekin salqinda, mana shunaqa havoda bemalol yo'lini topib yurib, hattoki osmondagi yulduzlarni, bu kattaroq yulduz, bu kichikroq yulduz, Ervadonda yotsak aeroport yaqin, samolyot uchsa
svetni o'chirib yugurib derazaga borib, samolyotga qarab, "Aba, o'chib yoniyat chirog'i" deb samolyotga qaraydi-da. 29 may Nurzidaning tug'ilgan kuni. Biz 25 may oxirgi qo'ng'iroq o'tkazganimizdan keyin 29 may Nurzidaning tug'ilgan kunini doim Istiqlol san'at saroyida nishonlaymiz. Biz oilamizga bu an'anaviy bir odat bo'lib qolgan. Bolalik paytidagi qiyinchiliklari Sampiga borib joylasha olmaganimiz, qishki kunida ko'chada qolib ketganimiz, kvartiralarni borligini bilmaganimiz, u vaqtida endi biz chekka qishloqdan borganligimiz uchunmi bilmadim, yo o'zimmi, tortinchoqligimmi joylasha olmaganmiz, hujjatlarini bitirib kelganimizcha joylaydiganlar ketib qolishgan ekan. Qishki kunida Nurzida bilan skameykada ertalab ko'cha o'tirib chiqqanmiz. Atrofimizda itlar yurishgan. U kunni umuman esimdan chiqarmayman. Nurzida bir kuni kirib menga shaxsiyat haqida bir gap aytdi. Xunuk gap, uni aytgim ham kelmaydi. Nima degani shu dedi. Men aytdim, bu gap seni ko'zing eng chiroyli ko'z. Shunga ular seni ko'zingga havas qilib shu gap aytishyapti. Desam keyin o'sha gapim bilan xursand bo'ldim. Men u vaqtda chiqib qo'shnilarim bilan urusha olmas edim. Bolam sinib qolardi yoki bolamni tizzamga olib quchoqlab yig'lamas edim. Seni ko'zing shunaqaligi uchun shunaqa gapni aytishdi deb bolamni sindirgim kelmas edi. Bir narsani ko'rmayapman desa, men ham ko'rmayapman, dadang ham ko'rmayapti, mana opang ham ko'rmayapti. Hammamiz ko'rmaymiz Nurzida deb katta qilganmiz buni. Ko'zi haqida umuman o'zini tushunchasi yetib kelmaguncha, maktabga kirib o'ziga o'xshagan bolalarni ko'rmaguncha biz bunga ko'zi haqida aytmaganmiz. Balnitsaga necha marta yotgan bo'lsak, Nurzida ko'ziga ukol olsa, men ham ko'zimga ukol olardim. Mashina qilib katta qilganmiz buni. Men buni ko'zini nuqsonini bir fojia deb o'ylamayman. Chunki qo'lidan hamma ish keladi. Hamma ish keladi qo'lidan. Bu ro'zg'or olib ketishiga ham ishonaman, ozodi, mandan ozodi. Men aytaman, o'zingda kuch topishing keraksan. Kichkina sinchalak bo'lib, bu shuncha kuch topganiga men hayronmanda. Xudo xohlasa Nurzidaning hayoti zo'r bo'ladi. Mana shunchalik Xudoyning nazariga tushibdi. Bundan buyon ham Alloh nazaridan qo'ymasin ko'plarning qatorida. Mani bolam eng baxtli o'sha Fatima onamizni baxtlarini bersin Allohim. Nurzidani men birinchi marta ko'rganimda, adashmasam, bundan bir 4 yil yo 5 yil oldin shu maktablardagi bir tadbirda borganimda shu joyda ko'rganman. Haqiqatan ham qanaqadir ovozi bir odamga yoqimli, qanaqadir shu paytda nima deydi endi ko'nglimga qanaqadir kelgan shu qiz mana shunday sharoitda bo'lsa ham, lekin shunaqa talanti bor ekan, endi bir kam dunyo ekan degan narsa ichimdan o'tdi. Keyin men san'atni tanlayman degan challenge'ga qo'shiqni yozishgan. U challenge bizning kanalimizda e'lon qilingandi. Keyin bularning qanaqadir bir boshqacha yangiradi. Ajoyib achibdimi deb qarasam, qaysi kanalga kirsam o'sha bu narsa tarqalishni boshladi. O'sha internetni egallab bo'lgandan keyin menda bir o'sha ideya tug'ildi. Ya'ni bularni qandaydir qilib Yulduz Usmonova bilan birga ko'rishtirish. Keyin shu biz Kosonsonlik madaniyat vazirligida ishlaydigan, albatta u kishini ham aytib o'tish kerak, chunki u kishining katta hissalari bo'ldi bu narsada. U kishiga shu videoni yubordim. Aka, mana shu videoga bab ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Bu o'sha o'zimizni Kosonsonlik qizlar mana shunaqa internet olamini zabt etishyapti. Shularni qanaqadir bir qo'llab-quvvatlash kerak deb Odil aka Abduqahharov oldin o'sha O'zbek konsert davlat muassasasi rahbari edilar. Hozirgi kunda Madaniyat vazirligidagi konsert va festivallar uyushmasi rahbari. Keyin u kishi Oqilxon ko'rdim. Haqiqatan ham talanti bor, zo'r qizlar. Bularni bitta tadbirimiz bor, Xudo xolasi yaqinda dedilar, o'sha O'rimlar saroyida, ya'ni o'sha nogironligi bo'lganlarni bayrami uchun qilinayotgan tadbirga bularni ssenariyga qo'shib ketamiz. Men aniq bo'lgandan keyin sizga aytaman deydi. Keyin u kishi telefon qilib, Oqilxon, ush bu hal bo'ldi. Yulduz Usmonova bilan bular birga duet aytishadi. O'sha konsertda chiqishadi, Xudo xolasa. Men aytaman qachon kelishlarini deb telefonni shunday qo'yishim bilan bular kirib kelishdi. O'shanda birinchi marta bular bilan o'zaro gaplashuvdik. Hozir sizlarni gaplashib turdim. Sizlar Xudo xolasa shunaqa Yulduz Usmonova bilan birga chiqasizlar desak, ochiq bo'lsa ishonishman. Qanaqadir bularga hayron bo'lishdi-yu, nimaga bunaqa deyapti ekan deb. Endi men o'zimga ishonch bilan aytib edim, shu tanishdik. Keyin bular bilan yana ko'rishib, men bularni o'zim nimaga Toshkentga olib borib, shu forumlar saroyida shu butun O'zbekiston kutgan kunlarni bevosita guvohiga aylandim o'sha paytlarda o'zim. Shu endi yo'l 3 kun birga yurgandan keyin qanaqadir biz bir-birimizga aka-ukadek bo'lib qoldik. Bu Nurzida bilan onalari, ammo shunaqa qilib bir-birimizni xolos topib oldik.
talab juda ham ko'payib ketganligi uchun ko'rib, o'sha yaxshi chiroyli joylar bo'lsa, tadbirlarga bitta-ikkita chiqyapmiz. To'ylagan bitta ko'p emas-u, orada bitta-ikkita yaxshi o'zimiz bilgan joylar bo'lsa, chiqib, mana ijodni davom ettiryapmiz. San'atkorlarni ham e'tibori juda ham a'lo darajada. Nima deganda, yaqinda biz mana O'zbekistonlik o'sha taniqli ajoyib ijodkor Farhod Saidov, ya'ni Sarbon guruhi nomasida faoliyat ko'rsatuvchi san'atkorimizni bir challenge qildilar, ya'ni dona-dona qo'shiqlariga challenge e'lon qildilar, cover challenge. Unda ishtirok etdik. Ishtirok etganimizdan so'ng eng hayajonli damlari uni taqdirlash marosimi bo'ldi. U yerda jurilar o'sha O'zbekiston Davlat konservatoriyasining doktorantlari, ya'ni o'sha musiqaning pirlari, haqiqiy musiqa olamidagi daholarning fikri biz uchun qiziq edi. Chunki oddiy muxlislar uchun san'atni tushunishadi, tushunishmaydi, ular o'zini bilganicha baho berishadi. Lekin u yerdagi mutaxassislar o'zlarining nimasida da'vo qilishadi, bilmaydi sharkin desak, ular endi ularning tilidan aytib beraman, biz shunchaki qoyil qoldik, sehrli ovoz o'ta ideal degan javobni berishdi va albatta buni eshitib kishi faxrlansarsiz edi. Demak, haqiqatan ham bu singlimizni ovozida nimadir borki, shu mutaxassislarni ham o'ziga jalb qilyapti. Qayerga bormaylik, qaysi san'atkorlar bilan ko'rishmaylik, hammalari iliq kutib olib, hammalari qo'llab-quvvatlab, xudo xolasa seni kelajaging zo'r. Sen gelecekte Uzbekistan o'sha estradasida albatta shu yorqin yulduz bo'lib cho'qqilarga erishasan degan dalda berib shu qo'llab-quvvatlash yapti. Hech kim san'atga o'zidan-o'zi kelib qolmagan. Hamma boshda shu ustozlarni yo'ldan yurib, ularni qo'shiqlarini aytib, keyin-keyin ko'tarilgan. Biz ham xudo xolasa bundan buyog'iga bir oyga hech yo'q bir dona mualliflik qo'shig'i chiqarishni rejalashtiryapmiz. Mualliflik qo'shig'i bo'lgandan keyin u muallifni ichidan chiqishi kerak. Ularni inobatga olgan holda iloji boricha tarbiyaviy, do'stlik, ota-ona shunaqa mazmundagi she'rlarga ko'proq e'tiborimizni qaratyapmiz. Portlab chiqqan iste'dodlar bir portlashadi, shu bilan estradadan yo'qolib qolishadi, shu o'z-o'zidan yo'qolib ketishadi, jim bo'lib ketishadi. Hamma shunaqa bir bor edi, nima bo'ldi deyshadi. Shunga bu xudo bergan bu bir imkoniyat. Buni ushlab qolish kerak, chunki hadiba bunaqa holat bo'lavermaydi misol uchun. Shunga biz o'sha internetni o'sha portlatib, shov-shuv bo'lib hammani e'tiborida turgandan keyinoq biz harakatni boshlaganmiz. O'tgan hafta Sevinch Mo'minovani o'zlarini YouTube kanallariga qo'ygan qo'shig'imiz 2,5 milliondan oshdi. Bu 2,5 million so'z bilan oson, lekin bu juda ham katta natija. Qolaversa, Instagram sahifamizda 36 mingdan ortiq obunachi yig'ildi. Haqiqiy muxlislarimiz, shunga xudo xolasa yo muxlislar bizni diqqat bilan kuzatishda davom etishmoqda. Shunga yarasha biz ham ijod qilib, ularga yangiliklarni yetkazishda davom etyapmiz. Musiqaga qiziqishim yoshligimdan. O'zi dadam ham san'atkorlar. Dadamdan menga o'tgan. Dadam ham katta-katta ashulalarni, bobom Murod Hamdamov, Komiljon Taniyozov, Bekzod Haqqiyev, Sheral Jurayev shunaqa katta-katta san'atkorlarning qo'shiqlarini kuylaydilar. Birinchi aytgan qo'shig'im aqlimni taniganimda 3 yoshligimda Alisher Fayzni qo'llarida turib lazgina aytganman. O'z yoshligimdan qo'shiq aytib katta bo'lganman. Dadamdan menga o'tgan. 4 yoshligimda Og'abek Sobirov 2012 konsert dasturlarida she'r aytib berganman. Musiqa maktabiga 1 sinfligimda borganman. Keyin ba'zi bir sabablarga ko'ra musiqa maktabdan chiqib, ozgina tanaffusdan keyin 4 sinfligimda borganman. Yana keyin tushunmovchilik bo'lib, shu yil noyabr oyida bordik, shu muhabbat qo'shig'ini aytib. Shundaki mashg'ulot boshladi. Ha, shunaqa bo'ldi. Muhabbat qo'shig'ini aytamiz deb birinchi onam shu Yulduz Usmonovaning muhabbat degan qo'shiqlari chiqdi dedilar. Men chiqqanini eshitgandim, qo'shiq o'zini eshitmagandim. Madina eshitganman degandi. Keyin onam shuni aytinglar deganlar. Ertasi kunga yodlab kelganmiz. 2-3 marta syomka qilingan. Adashib, oxir 3-uchisida yaxshi chiqib, o'zi aslida bu Men san'atni tanlayman loyihasiga tayyorlangan video bo'lgan. Keyin ustozimni telefonlari buzuq bo'lgan. Keyin u kishi telefon ustiga oborganlarida YouTube kanalim bu shu muhabbat qo'shig'ini aytishibdi, qo'ysam bo'ladimi desalar, mayli deb shu YouTube kanaliga qo'ygan. O'sha ustaxonadagi bola shundan keyin mashhur bo'lib ketgan muhabbat qo'shig'i. U juda ham esda qolarli bo'lgan. Biz Formular saroyiga tayyorgarlikka bordik. Bir kun oldin ertasiga 14 ta chiqish bo'lgan u yerda. Nogironlar
bayramı 3 dekabr bo'lgan, inklyuziv chiqish bo'lgan. Biz oxirida finalda chiqishimiz kerak bo'lgan. Yulduz Usmonovani juda ham kutdik, Formular saroyida kelishlarini. Kelgunlaricha ishonmadik. Keyin keldilar. Kelganlardan boshlab xayrlash kunimizcha umuman qo'yinlardan qo'yib yubormadilar. Shunaqangi mehr berdilar. Esda qolarli bo'ldi u kunlar juda ham. Yulduz Usmonova bilan ko'rishganimizda yig'lab yubordim. Yig'lama, ijoddan hech ham to'xtama. Konsertimga olib kelaman xudo xohlasa. Hech ham ko'yinni cho'ktirma dedilar. Juda ham kuch berdilar, motivatsiya berdilar. Yulduz Usmonovaning hamma qo'shiqlari bebaho. Ko'p qo'shiqlarini bilaman. Yaxshi ko'rib ijro qilaman. Retro qo'shiqlaridan ham bilaman. Qaro derlar oqni ham, bulbul derlar zoqni ham, telba qilar soqni ham, dunyo o'zi shunaqa, dunyo o'zi shunaqa, jon kuydirib gapiray. Ham yuragimdan kuylay, parvosiga olmasa, dunyo o'zi shunaqa, gadoni gado tunar, har bandada har hunar, aslini Alloh bilar, dunyo o'zi shunaqa, dunyo o'zi shunaqa. Umuman charchayotganim yo'q, chunki ko'plab san'atkorlar bilan ko'rishdim. O'zi yoshligimdan san'atkorlar bilan ko'rishib yurardim. Hozir ham juda ham ko'p san'atkorlar bilan ko'rishyapman. Ularni kuchlari, motivatsiyalari hech ham charchatmaydi. Muxlislarimiz duolari juda ham menga kuch beradi. Hammasi umuman charchaganim yo'q, zerikkanim yo'q. O'qishimni xudo xohlasa, konservatoriyada davom ettirish niyatim bor. Mualliflik qo'shiqlar xudo xohlasa 4-tasi chiqdi. Bundan bag'iga ham har oyda bittadan mualliflik qo'shig'i chiqarish niyatimiz bor xudo xohlasa. Keyingi niyatim Andrea Bocelli bilan ham ko'rishish, birga yonlarida turib duet aytish. Biz juda ham ko'p projektda qo'shiqlar kuyladik. Shuning uchun Tojikistonda juda ham ko'p ekan muxlislarimiz, ko'p yozishadi. Keyin Turkiyadan yozishadi, Hindistondan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Ozarbayjon, Buyuk Britaniya. Juda ham ko'p borlariga shukr hammalarini. Hozirgi kunda arabcha, turkcha, ozarbayjoncha, xudo xohlasa qozoqcha qo'shiqlar tayyorlab kelyapmiz. Ayrilig'im eyletdi ko'nglimni dog'dog' yulu. Dush kimi düşünceli, yaz kimi oynaq gülü. Kulgim kader yaxın sanancak tuta bilmirem. Unut demek asandır, men unutmak bilmirem. Kulgim kader yaxın sanancak tuta bilmirem. Unut demek asandır, men unutmak bilmirem. O'zbek xonandalaridan Yulduz Usmonova va Dildora Niyozova, Sevinch Mo'minova, Gulasal Abdullayeva, Otabek Muhammad Zohid, Hamdam Sobirov, Nisana Mamazoitova, eng yaxshi ko'rib hurmat qiladigan insonim Jalol Nahvadaliyev. Juda ham hurmat qilaman. Har bir qo'shiq ichida yashab ijro qiladilar. Juda ham hurmatim boshqacha. Juda ham yaxshi ko'raman aka sifatida. Shodon demang, labim kular, dilim vayron. Amalikam jasadimdan xavotirman. Jayron kabi jonim uchun xushim hayron. Qabrdagi
suhbatimdan xavotirman. Shodon demang, labim kular, dilim vayron. Amalikam, jasadimdan xavotirman. Jayron kabi, jonim uchun xushim hayron. Qabrdagi suhbatimdan xavotirman. Jonim bergan men edim, men edim, men edim, men edim. Yuzun bergan sen eding, sen eding, sen eding, sen eding. Xorij qo'shiqchilaridan Diana Gurskayani sevib kuzataman. Andrea Bocellini, Ibrohim Tatlisasi kuzataman. İsmi ma'nosi Nurzida. Nurli qadam shunaqa ma'noda. Kelgusi hayotimda ham shunaqa ismimga mos qadamlarim nurli bo'ladi degan umiddaman, Xudo xohlasa. Bu xil orzulardan uyqum kelyapti. Hayotda ertakni ko'rgim kelyapti. Ilojsiz orzuning boridan yo'g'i. Suvga nori qizib yegim kelyapti. İlaçsız arzuning boridan yo'g'i. Suvga nola qizib yegim kelyapti. Namanganda yangi PR media studiyasini ochganimizdan keyin o'sha paytda Nurzidaning o'sha ijtimoiy tarmoqlarda portlatib chiqishlari to'g'ri keldi. Kendir Murod akam bilan ikalamiz kelishib, shu qizni ham taklif qilsak studiyamizga, shu qizimizga ham mualliflik qo'shiqlari qilsak degan bir g'oya kelib, qizimizga ham, qizimizni o'sha uydagilariga ham bu taklifimiz ma'qul tushdi. Endi bu yog'i ijodiy mehnat, ijodiy jarayon qoldi. Men ham hayotimda birinchi marta duet yozishda shoir sifatida. Chunki ham qiz bola bo'lib, ham o'g'il bola bo'lib she'r yozish kerak ekan. Ham aka bo'lib, ham singil bo'lib she'r yozish kerak ekan. Amallab yozdik. Xudo xolasa ko'pchilikka ma'qul bo'ladi deya umiddamiz va bundan keyingi mualliflik qo'shiqlarini ham aynan yozish niyatim bor. Chunki singlimizda ovozini tinglasangiz ham, qo'shig'ini eshitsangiz ham, bir yuzidagi nurga qarasangiz ham qandaydir insonni o'ziga jalb qiladigan, insonni yurak-yuragini titratib yuboradigan bir nimadir bor. Shuning uchun yana kelgusida ijodlarni davom ettirish, mualliflik qo'shiqlari yozish, yangidan yangi qo'shiqlarni chiqarish rejamizda bor. Tayyor she'rni men oldin yozdim. Dilmurodjon akam unga kuy bastaladilar. Dilmurodlar o'zlari bastakorlar, xonandalikdan tashqari kuy bastalab. Keyin Nurzida kelganda unga qo'yib berdik. Ozgina ko'z yoshlar bo'ldi. O'sha yoningizda bo'lganimga shuncha shodsiz. Buni Nurzida aytayapti, qiz bola aytayotgan joyini qarang. Yoningizda bo'lganimga shuncha shodsiz. Faqat ba'zan yig'laymanda. Umsiz, dotsiz. Men ko'ziga nur tilagan Nurzidaman, siz tilimga murod bergan Dilmurodsiz. Tilimga so'z, ko'zlarimga ko'zsiz aka, ishonganim, suyanganim sizsiz aka degan joyda nafaqat Nurzidada, balki onalarida ham va ilk tinglovchilarda ham shunaqa bir holatlar bo'ldi. Yana ham o'zining muxlislarini topadi bu qo'shiq. Yana ham bular o'zlarini muxlislarini topishadi degan umiddaman. Katta bir yukni yelkamga olib oldim, birinchisini yozdim. Birinchisi qiyin bo'ladi hamma narsani. Endi ham nima desa bo'ladi? Bundan keyingi Nurzida uchun yoziladigan har bir she'rda, har bir qo'shiqda men o'zimni Nurzida deb his qilishim. Yon atrofga Nurzida deb o'xshab qarashim. Ko'zlarimni yumib qarashim kerak, qalbim bilan qarashim kerak. Yaratganni yaxshi ko'rgan kam bo'lmaydi. Joy namozdan boshqa joyda ham bo'lmaydi. Yaratganni yaxshi ko'rgan kam bo'lmaydi. Joy namozdan boshqa joyda ham bo'lmaydi. Ulug' ne'mat qalb ko'zingiz ochiqligi. Endi hech ham ko'zlaringiz nam bo'lmaydi. Xoksorim, beg'uborim, borim, singlim, baxtingizni ko'ray doim, jonim, singlim. O'tmay deyman bu dunyodan, essiz akam, ishonganim, suyanganim, sizsiz.
Adaşım. Gah üstümden külgeni de. Dostu kanım, gamge tule, boz göksine tıkla gelim. Men kuvansam dünyalarga sığma gelsiz. Köz yaş töksem, benden hem köp yığla gelim. Otmay değmen bu dünyadan işsiz akem. İşan gelim, süyen gelim, sessiz akem. Nurcide kızımızda avazı, avaz timbre çıralı esasen. Ve o şey avaz timbre'ni profesyonellerçe işlete alışı. Xudo bergan talanti bor. Buni hammaga kimgadir yillar mobaynida shakllanadigan bu jarayon unda Xudo tomonidan berilgan va u shuni jarayon mobaynida shakllantirib, o'zi yana ham professionallashib boryapti. Xo'sh, sen bir juda chiroyli. Biz Nuruzda qiz bilan ishlashni boshlagan jarayonimizda nihoya keldi, fikr keldi. Ko'proq boshqa mashhur san'atkorlar qo'shig'ini duet qilib, kuylashni boshlagan edilar. Biz şuna fikir geldik ki, özlerinin ilk muallifli koşullarını yaratıştı, rejalaştırdık ve bu bizge oyladık bunu duet çakırdı, yaratıştı. Çünkü duet çakırdı, külah maşhur buldular, kopra etibar götürdüler. Ve bunu şu halatın kep çıkıp, hazır bir mavzularda, içi de Akasingil diyen mavzu, kamera alı göçün. Akasingil mavzusuna toxtaldık ve bu şiirde g'oyani Mirzo Ozod Mirzaneyevni shoirimiz berishdi. Ko'p yillardan beri birga ishlaymiz va bu g'oyani reallashtirdik. Nuruzda qiz bilan ijro qilganimizdan keyin biz kutgandan ham yaxshiroq natija oldik. Ko'rsatmasin ovozlari zo'r-zo'r ijro qilib berishdi. Va buni Sevimli kanalida Sevimli kun loyihasida borib premyera qilib xalqqa taqdim etdik. Yaxshi qabul qilishyapti hozircha. Nomi? Akasingil. Akasingil deb nomlanadi. Eshitamiz bo'lmasam, mualliflik qo'shig'ingiz. Premyera. Premyera. Hali o'ta ko'p shakllanib ulgurmagan qizimiz. Qo'ldan kelgancha imkoniyat darajasida o'zimning bilimlarimda, xo'p, uni ochilmagan qirralarini ochib, bu yoqqa so'rib olishga harakat qilyapman. Endi shuna xarakter bor, kim bo'lsa qat'i nazar. Misol uchun mijoz sifatida kelingan har bir xonandani imkon qadar maksimum uni imkoniyatini olishga harakat qilaman va xalqqa o'sha imkoniyatini ko'proq qilib taqdim etishga. Hali o'zi ochilmagan, o'zi ham aytadi. Hali qilolmaydigan nolalarni chiqarish harakat qilaman. Ovozlarni, tembrlarni boshqacharoq qo'shiqlarga moslab aytirish harakat qilaman. Bu qizning imkoniyati borligi uchun ko'proq bu bilan ishlash harakat qilaman. Qizning ovozi dunyo standartiga javob beradigan ovoz turiga kiradi. Mening fikrim dunyoni zabt eta oladi. Agar yaxshi harakat qilsa yaxshi yo'nalish berilsa va shu izlanishda, shu harakatda davom etilsa, yonidagi insonlar qo'llab-quvvatlanishi davom etilsa, dunyoni zabt etadi degan fikr menda yo'qmas. Qoyalarda mag'rur tuting qaddingizni. Faqat doim bilib turing qaddingizni. Qoyalarda mag'rur tuting qaddingizni. Faqat doim bilib turing qaddingizni. O'ksingani qo'ymaydigan Robbingiz bor. Akangizga ayting hamma dardingizni. Ko'zingizga nur so'ray har onim singlim. Baxtingizni ko'ray doim jonim singlim. Yoningizda yurganimga shuncha shodsiz. Faqat ba'zan yig'laymanda unsiz dotsiz. Yoningizda yurganimga shuncha shodsiz. Faqat ba'zan yig'laymanda unsiz dotsiz. Men ko'ziga nur tilagan Nurzidaman. Siz dilimga murod bergan dilmurodsiz. Zo'r. Tilimga so'z, ko'zlarimga ko'zsiz akam.
ishonganim, suyanganim sizsiz akam. Yozildi, zo'r. Rostaymasin.